Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Savolim, o'zini qabul qilish va mehr berish qanaqa? Rahmat javob uchun. O'zini qabul qilish va mehr berish. Mana shu hozirgi boringizcha, ha, bitta savoldan o'tib ketib qopman, hozir qaytaman, hech qisi yo'q. Mana shu hozir boringizcha qanday bo'lsangiz, ana o'shanday ligingizcha o'zingizni seving. Ben sizge bir misal, qandaydir jiyanchangiz tug'ildi yoki biron bir bolacha tug'ildi. Haligi bolacha o'yinqaroq, kuladigan, ajoyib chaqaloq. Siz u chaqaloqni yaxshi ko'rasiz. Voy muncha shirin deysiz, voy muncha ajoyib bu bolacha deysiz. Ya'ni oq, qora, rangi, ko'zi qanaqa ahamiyatga ega emas, baribir yaxshi ko'rasiz. Men bir misol tariqasida keltirdim buni. Xuddi shunday, o'zingizni ham qanday bo'lishingizdan qat'iy nazar qabul qilib yaxshi ko'rishni o'rganishingiz kerak. Keyin, o'zini qabul qilish degani bu faqat yaxshi ko'rish degani emas o'zini. O'zini qabul qilish degani o'zini rivojlanishi uchun harakat qilish degani, o'zini parvarish qilish degani. Ya'ni masalan, ha, to'g'ri, mana shunaqa ko'zim bor, mana shunaqa sochim bor, mana shunaqa qo'llarim bor. Ha, to'g'ri, men o'zimni shundaycha qabul qilaman va men o'zimni kundan kunga yaxshi tomonga o'zgartiraman. Parvarish qilaman. Yaxshi, to'g'ri parvarish qilaman. Tanamga foydali bo'ladigan tomonlama parvarish qilaman. Ko'pchilik parvarish qilish degan so'zni tushunishmaydi. Ular o'ylaydiki, men hozir xohlagan ovqatimni yesam, men o'zim parvarish qildim. Men hozir yotib dam olsam, men o'zim parvarish qildim deb o'ylashadi. Yo'q, bu parvarishga kirmaydi. Chunki siz yegan ovqat siz dam olgan vaqtingizda moyga aylanadi. Va u moy sizni yuragingizni va boshqa organlarni moy bosib qoladi. A bu esa sizni tanangizga turli xil sog'lomsizliklarni olib keladi. Shunday ekan, unda bu parvarish hisoblanmaydi. Parvarish degani o'zingizni tanangizni sog'lom bo'lishi uchun harakat qilish hisoblanadi. Mana bu parvarish bo'ladi.